Chirchiq, Qibrayy Bolahovuz mijozlari. Hozir Chirchiq Bolahovuz ma'muriyatidan chiroyli bir o'yinimiz bor. 8 ta yoki 10 ta 18 yoshdan katta bo'lgan qizlarimizni davramiz to'riga taklif etamiz. Chiroyli. Ey, gap yo'q. Jang barcha xo'sh, eski shahar ko'cha xo'sh, sho'xida jang barcha xo'sh. Ey, gap yo'q. Hozir olqishlab turamiz, olqishlab turamiz. Qani, ketdik. Gap bo'lishi mumkin. Ishkan, ishkan bozi shavat. Davom etamiz, davom etamiz. Gap yo'q. Bozi kunente sebat. Gap yo'q. Bolahovuz haqida gapiradigan bo'lsam, ovqatlar juda yam mazali, doim kelib turamiz. Ishtirokchilarga rahmat, o'yin juda haqqoniy, chiroyli bo'lib o'tdi. Tashkillashtirganlarga ham rahmat. Ko'p kelib turinglar. Bu sovg'ani Bolahovuz nomidan qabul qilib qolasiz.